Assalomu alaykum. Bugun biz bioinformatika fanidan ikkinchi mavzusi zamonaviy bioinformatsion ma'lumotlar bazalari deb nomlanadi. Mazkur ma'ruzamiz rejasi ushbu slaydda tasvirlangan. Bizga ma'lumki, hozirgi davrda axborotlar miqdorining keng ko'lamda ortib borayotganligi ta'lim jarayonida yangidan-yangi talablar qo'ymoqda. Axborotlarni o'zlashtirish va ulardan ta'lim jarayonida yetarlicha hamda samarali foydalanish uchun qulay vositalardan foydalanishga zaruriyat tug'ilmoqda. Bugungi texnologiyada yuz berayotgan inqilobiy o'zgarishlar aynan axborotlardan ta'lim jarayonida yetarlicha foydalanishni ta'minlashda kompyuter va texnik vositalarni qo'llashga olib keladi. Axborot so'zi bu latin tilidan olingan bo'lib, biror ish holati yoki ish faoliyati haqida ma'lum qilish, xabar berish, biror narsa haqida ma'lumot degan ma'noni anglatadi. Axborot olamdagi butun borliq, undagi ro'y beradigan hodisalar va jarayonlar haqidagi xabar va ma'lumotlardir. Axborot inson nutqida, kitobdagi matnlarda, oddiy tasvirida va boshqalarda mavjuddir. So'nggi paytlarda ma'lumot fanida asosiy rol o'ynashi aniq bo'ldi. Ma'lumotni materiya yoki energiyaning tanish tushunchalari bilan bog'lashda urinishlar samara bermadi. Norbert Wiener kibernetika va sun'iy intellekt nazariyasining asoschisi ma'lumotlar bu ma'lumot emas, energiya ham muhim emas deb ta'kidlab, ma'lumotning nomoddiy kelib chiqishini ta'kidlaydi. Axborotni entropiya bilan bog'lash urinishlari ham muvaffaqiyatsiz bo'ldi, garchi ular hanuzgacha davom etmoqda. Shuning uchun axborot tushunchasini aniqlash masalasi ochiq qolmoqda. Biologik qo'llanmalar uchun eng mos keladigan narsa axborot tushunchasining quyidagi tarifidir. Ya'ni axborot bu bir nechta mumkin bo'lgan va teng variantlardan birini tanlashning yodlangan variantidir. Eslab qolingan tanlov makro informatsiya deb ataladigan bo'lsa, agar ma'lumot yaratilgan bo'lsa, lekin eslanmasa, u mikro informatsiya deb ataladi. Wienerning yana bir iqtibosini keltiramiz, ya'ni axborot bu tashqi dunyodan olingan tartibni unga moslashish jarayonida va uning sezgilariga moslashishidir deb aytadi. Ma'lumot olish va undan foydalanish jarayoni bu bizning atrof muhitimiz va hayotimizdagi falokatlarga moslashishimiz jarayonidir. Wienerning axborot tushunchasini jarayonlar toifasiga kiritishi xarakterlidir. Bu ushbu ma'lumot qanday olinganligining muhimligini anglatadi deb ta'kidlaydi. Axborotning xususiyatlari haqida aytib o'tadigan bo'lsak, dinamik ochiq tizimlarni ko'rib chiqish uchun hozirgi vaqtda axborotning sinergetika bilan yaqin bog'liq bo'lgan dinamik nazariyasi ishlab chiqilmoqda. Aynan axborot dinamik nazariyasida axborotning yuqorida keltirilgan bir nechta ehtimoliy va teng huquqlaridan bitta eslab qolingan variant tanlovi tushunchasi qo'llaniladi. Axborotning bunday tarifi butun ma'lumotlarni yaratish jarayonlarini modellashtirish va xususan yerda hayotning paydo bo'lish mexanizmlarini bashorat qilish imkonini beradi. Undan tashqari, Shennon fikricha, axborot miqdorini joriy etish imkonini beradi. Axborotning barcha turlariga mansub bo'lgan xususiyatlar ikkita katta guruhga bo'linib, ularning har birining ichidagi xususiyatlar bir-biri bilan chambarchas bog'liq. Bitta guruh uchun, ya'ni birinchi guruh uchun asosiy xususiyatlari bo'lib, axborotning qayd etilishi. Axborotning xususiyatlarining ikkinchi guruhining asosiy xususiyati bu axborotning ta'sirchanligi bilan birlashtiriladi. Axborotning qayd etilish bu u tufayli axborot na materiya, na quvvat bo'la turib, erkin holatda emas, balki faqatgina qayd etilgan holat biror bir jismoniy tashuvchidagi yozuv ko'rinishida mavjud bo'la oladigan xususiyat. Ma'lumotni bunday tashuvchiga yozish usullari har doim shartli, ya'ni uning semantikasiga hech qanday aloqasi yo'q. Masalan, bitta gapning o'zi ham qog'ozda, ham disketda yozilgan bo'lishi mumkin. Axborotni qayd etish usullarining shartliligi semantika bilan bog'liq bo'lmagan. Bunday usullarning har qaysisi shunga qaramasdan xuddi shunday semantikaga aloqasi bo'lmagan ikkita omil tashuvchisining jismoniy tabiati va ma'lumot mansub bo'lgan axborot
tizimining o'quv oluvchi qurilmasi spesifikatsiya bilan bir xilda shartlanadi. Axborotning qayd etilishi har doim o'rtacha relaksatsiya vaqti, o'rtacha o'qib olish vaqtida yuqori bo'lishi kerak bo'lgan deformatsiyani ifodalaydi. Bu esa axborotni biror bir tashuvchiga yozish usullarini cheklab qo'yadi. Demak, qayd etilish xususiyati bilan boshqariladigan guruhga shuningdek axborotning o'zgarmaslik, foniylik, o'zgaruvchanlik, uzatuvchanlik, ko'paytiruvchanlik va ko'payuvchanlik kabi xususiyatlari kiradi. Axborotning uni tashuvchilarini jismoniy tabiatiga nisbatan o'zgarmasligi, axborotni har qanday tilda, har qanday alifboda qayd etish imkoniyati sifatida belgilanadi. Axborotning miqdori ham, semantikasi ham tanlangan yozish tizimi yoki tashuvchining tabiatiga bog'liq emas. O'zgarmaslik bilan axborotni yaratish, qabul qilish, uzatish, saqlash va foydalanish kabi turli axborot harakatlarini amalga oshirish imkoniyati belgilanadi. Genetik kodni rashirovka qilish imkoniyati asosida aynan o'zgarmaslik xususiyati yotadi. Foniylik ma'lumot har doim biror bir jismoniy tashuvchida qayd etilishi bilan shartlanadi. Shuning uchun axborotning saqlanuvchanligi va mavjud bo'lishining o'zi uni tashuvchisining taqdiri bilan belgilanadi. Foniylik xususiyati axborot tashuvchining holatiga bog'liq bo'lgan, uni hayotning muddati to'g'risida so'z yuritish imkonini beradi. Vaqtli yoki kechmi tashuvchi deformatsiyalanadi, axborot esa yo'qolib ketadi. O'zgaruvchanlik bu axborotning uni foniyligi, boshqacha qilib aytganda, uni tashuvchisining saqlanuvchanligi bilan bog'liq bo'lgan xususiyati. Axborotning yo'qotilishi nafaqat uning buzilishi sababli, balki tashuvchining deformatsiyalanishida, uning o'zgarishi oqibatida yuz berishi mumkin. O'zgaruvchanlik deganda axborot miqdori va semantikasiga ta'sir qiladigan, lekin uni mazmundan mahrum qilmaydigan o'zgarishlarni tushunishimiz mumkin. Uzatiluvchanlik bu axborotning foniyligiga qarshi turuvchi xususiyat. Bu axborotni birinchi tashuvchidan boshqasiga o'tkazish, ya'ni axborotni ko'paytirish imkoniyati. Axborot xususiyatlarining ikkinchi guruhi asosiy xususiyati, ya'ni ta'sirchanlik bilan birlashtiriladi. Bu xususiyat quyidagicha aniqlanadi. O'zining axborot tizimiga kiritilgan bo'la turib, ma'lumot aniq bir maqsadli harakatlarni amalga oshirishi mumkin bo'lgan biror bir operatorni shakllantirish uchun ishlatilishi mumkin. Operator shunday qilib axborotning ta'sirchanligini namoyon qilish uchun zarur bo'lgan vositachi sifatida rolni o'ynaydi. Ta'kidlash joizki, ma'lumotni operatorga realizatsiya qilinishi ma'lumotning materiallanishi deb tushunish mumkin emas. Axborot semantikasi ma'lumot bilan kodlanadigan operatorning spesifikatsiyasi namoyon bo'ladi, lekin bunda har bir axborot bir xil ma'noda qaysi operatorni shakllantirish uchun ishlatilgan bo'lsa, aynan o'sha operatorni aniqlaydi. Ammo maqsadli yo'naltirilgan harakatning tabiati shundayki, bunday harakatni kodlovchi axborotni tiklash ehtimoli oshishi kerak. Binobarin, axborot semantikasi har doim uni tiklash uchun zarur va yetarli bo'lgan shartlarni aks ettiradi. Semantika evolyutsiyasi axborotni tiklash shartlarini yaxshilash tomoniga qaratilgan. Axborotning polipatentligi mazkur axborot bilan kodlangan operator turli xil harakatlarni amalga oshirish uchun ishlatilishi mumkinligida namoyon bo'ladi. Shunday qilib, bitta bolg'aning o'zi bilan mix qoqish, aynani sindirish va boshni yorish mumkin. Bu xususiyat axborotning semantik bir xil emasligini anglatmaydi. Har qanday axborotning semantikasi har doim bir xil ravishda uning operatoriya aks ettiriladi. Polipatentlik shuningdek birgina axborotning o'zida bir nechta turli operatorlar yaratilishi mumkin ekanligini anglatmaydi.
Polipatentlik xususiyatidan quyidagi ikkita xulosa kelib chiqadi. Ya'ni birinchisi, ba'zi bir axborotga yoki uning asosida yaratilgan operatorga ega bo'la turib, erishish uchun ehtimollikning biror bir darajasida ular foydali bo'lishi mumkin bo'lgan barcha vaziyat va maqsadlarni sanab o'tish imkoni yo'q. Shunday qilib, har qanday axborot va unga asoslangan operator har doim qo'llanilishi ko'zda tutilmagan, dalilsiz bo'lishi mumkin. Axborotning bunday oldindan bashorat qilib bo'lmaydigan qo'llanilishi ba'zida u avval mo'ljallangan maqsaddan ko'ra ancha samarali va bebaho bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, ma'lum bir vaziyatda bitta maqsadga bir yoki boshqa xildagi samara bilan erishish uchun har xil ma'lumotlar va ularga asoslangan operatorlarning ko'pligi qo'llanishi mumkin. Ushbu ko'plik har doim ochiq bo'ladi, chunki barcha mavjud va ehtimoliy ma'lumotlarni sanab o'tish, undan tashqari ularning qo'llanilishidan samara qanday bo'lishini oldindan aytib bo'lmaydi. Axborotning foydaliligi u kimgadir kerakli ba'zi bir maqsadli harakatlarni amalga oshirish uchun foyda bilan qo'llanilishi mumkinligini nazarda tutadi. Polipatentlik xususiyati asosida har qanday axborot foydali bo'lishi mumkin deb ta'kidlash mumkin. Bu axborotni kelajak uchun zaxiralab qo'yishni aqlaydi. Bunday xususiyat, ya'ni xotira tashkilotchiligi yetarli darajada yuqori bo'lgan organizmlarga mansub. Foydalilik ehtimoliy xususiyat, chunki bu yerda gap hali sodir bo'lmagan vaziyatga yordam berish to'g'risida ketmoqda. Haqiqiylik bu foydalilikni amalga oshirish jarayoni namoyon bo'luvchi xususiyati. Haqiqiylik mezoni tajriba axborotning polipatentlik xususiyatidan uning haqiqiyligi nisbati, ya'ni vaziyat va maqsadga bog'liqligi kelib chiqadi. Maqsad axborotni uzatish bo'lgan hollarda haqiqiy axborotning yashash sharti bo'lib qoladi. Demak, faqat haqiqiy axborot yashashi mumkin bo'lib chiqmoqda. Haqiqiylikni aniqlash faqatgina axborot kimgadir foydali bo'lganida mumkin bo'lishi tushunarli. Bu degani axborotning hayotga qobiliyatli bo'lishi uchun uning haqiqiyligi va foydaliligining uyg'unlashishini, ya'ni ushbu atamalar belgilanadigan axborotning obyektiv va subyektiv jihatlari barkamoligi zarur. Endi DNK molekulalari olib boradigan genetik axborotlarga o'tadigan bo'lsak, DNK genlar, irsiy axborot so'zlari shu qadar keng tarqalganki, ular ko'pincha sinonim sifatida qabul qilinadi. Organizmlardagi irsiyat va irsilanish murakkab molekulalar genetik jarayonlar majmuasi orqali amalga oshiriladi. Ularni funksiyalariga binoan quyidagi bosqichlarga bo'lish mumkin. Ya'ni birinchisi genetik axborot va uning DNK molekulasida joylashishi. Ikkinchisi genetik axborotning kelgusi avlodlarga berilishi, DNKning replikatsiya va segregatsiyasi. Uchinchi, genetik axborotning realizatsiyasi, aqsilning sintezlanishi. To'rtinchisi, sintezlanishi, transkripsiya, rekognitsiya va translyatsiyalar kiradi. To'rtinchisi, bu strukturaviy genlar faoliyatining boshqarilishi, regulyatsiyasi. Beshinchisi, bu genotipning belgilar fenotipi tariqasida namoyon bo'lishi. Zamonaviy bioinformatsion ma'lumotlar bazalari turlariga ushbu ma'lumotlar bazasining boshqarish tizimiga ushbu bazalarni misol qilib aytishimiz mumkin. Ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi asosiy xususiyati bu nafaqat ma'lumotlarni kiritish va saqlashda ishlatiladigan
protseduralar tarkibi bo'lmasdan ularning strukturasini ham tasvirlaydi. Ma'lumotlarni o'zida saqlab va ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimi aslida boshqariladigan fayl oldin ma'lumot banki, keyinchalik esa ma'lumotlar bazasi deb yuritila boshlagan. Ma'lumotlar boshqarish tizimi quyidagi xossalarga ega, ya'ni fayllar to'plami mantiqiy kelishuvni quvvatlaydi, ma'lumotlar ustida ish yuritish tili bilan ta'minlaydi, har xil to'xtatilishdan keyin ma'lumotlarni qayta tiklaydi va keyingisi bir nechta foydalanuvchilarning parallel ishlashini ta'minlaydi. Shu boisdan ham bunday hajmdagi biologik ma'lumotlarni tahlil qilishda kompyuter texnologiyasidan foydalana boshlandi. Gen ketma-ketliklarni tenglashtirish bo'yicha birinchi algoritm 1970-yilda yaratildi. Kompyuterlar axborotlarni virtual ma'lumotlar bazasida saqlash va ular ustida yuqori tezlikda operatsiyalar o'tkazish imkonini berdi. GenBank bu arxiv ma'lumotlar bazasi va ushbu ma'lumotlarni yaratuvchilar har bir ma'lumotning mazmuni uchun javobgardir. GenBank Embl va DDBJ banklari bilan birgalikda INSDC konsorsiumining bir qismi hisoblanadi. Ushbu nukleotidlar ketma-ketligining ushbu 3 ta arxiv o'rtasida doimiy ravishda ma'lumot almashib turiladi. GenBankning chiqarilishi har 2 oyda bir marta amalga oshiriladi va saytdan FTP orqali olish mumkin. GenBankning barcha nashr qilingan ketma-ketliklarni to'plashdagi muvaffaqiyati ikkita asosiy omil bilan bog'liq edi. Ya'ni birinchidan, Heidelbergga bir necha oy oldin yaratilgan Embl ma'lumotlar bazasi va 1986-yilda DDBJ bilan yaqin hamkorlikning o'rnatilishi hamda har bir ma'lumotlar bazasi muayyan jurnallardagi nashrlarni kuzatib borish uchun javobgar bo'lganligi. Ikkinchidan, bu DNK ma'lumotlar bazalari ma'lum ketma-ketliklarning ortib borayotgan suratlaridan tobora ortda qolayotgan edi. Ya'ni muammoni hal qilish, muharrirlar bilan jurnalda nashr etish uchun zarur shart sifatida ma'lumotlar bazasida ketma-ketliklarni elektron ravishda kiritish to'g'risida kelishuv bo'ldi. GenBankning dastlabki CD ko'rinishi o'shandan beri shu GenBank kengaymoqda va odam genomasi va DNK shtrix kodlash loyihalari kabi loyihalarda ishtirok etdi. GenBank zamonaviy dunyoda juda katta raqobatbardosh ustunlikka ega bo'lgan erkin tarkib tamoyillarga asoslangan loyiha misol bo'ldi. Shuningdek, ma'lumotlar bazasida biologik mavzular mavjuddagi ilmiy nashriyatlar bazalari ham mavjud. Biologiya bo'yicha istalgan ilmiy jurnalning barcha sonlarida chiqadigan har bir maqola ma'lumotlar bazasiga joylashtiriladi. Izlanuvchi uni internet tarmog'i orqali oson topib olishi uchun qisqa tarif berib qo'yiladi. Eng katta tibbiy biologik nashrlar onlayn kutubxonasi bu PubMed so'nggi 50 yil mobaynida 16 milliondan ortiqroq maqolalarni o'z ichiga oladi. Integral ma'lumotlar bazasi va ensiklopediyalar konkret gen, aqsil, organizm va hokazo haqida barcha ma'lumotlarni o'zida jamlash kabi muhim funksiyalarni amalga oshiradi. Ular katta miqdordagi boshqa ma'lumotlar bazalari axborotlarini umumlashtiradi va uni hamisha yangilab turadi. Har qanday yangidan o'qilgan genom harflarining turli xil kombinatsiyalarida takrorlanuvchi ulkan ketma-ketliklar va ko'rinishida namoyon bo'ladi. Bioinformatika bunday xilma-xillikdagi matndan genlarni ajratib olish imkoniyatini beradi. Genomdan genni ajratib olish kabi bunday operatsiya genomni belgilash deb ataladi.
Nukleotidlarning ketma-ketligi bo'yicha xalqaro ma'lumotlar bazasini yaratish uchun hamkorlik doirasida 1980-yillarning boshidan boshlab DDBJ nukleotidlar ketma-ketligi ma'lumotlar bazalaridan biri sifatida, shu jumladan Yevropada bir nechta ma'lumotlar bazasi sifatida faoliyat ko'rsatmoqda. Bunday bazalarda, ya'ni 2005-yilda bir nechta bazalar, ya'ni DDBJ, Embl-Bank va Genbank o'zaro hamkorlikni INSDC deb atashga kelishdilar. Nukleotidlar ketma-ketligi bo'yicha xalqaro ma'lumotlar bazasi bilan hamkorlik va birlashtirilgan nukleotidlar ketma-ketligi ma'lumotlar bazasini INCD chaqirish, ya'ni nukleotidlarning ketma-ketligi bo'yicha xalqaro ma'lumotlar bazasi shartnoma, ya'ni HMK tomonidan 2005-yil may oyida tasdiqlangan. Bundan tashqari, ma'lumotlar bazasida Rossiyada Davlatlar ilmiy-texnikaviy kutubxonasi ma'lumotlar bazalarining manzil bibliografik manzil ma'lumotnomalari, bibliografik va mafhum lug'at va ma'lumot bibliografik turlarining tavsiflari mavjud. DNK milliy ma'lumotlar bazasi ham yaratildi. Bunday bazani yaratish uchun biologik namunalarni olish, hisobga olish va saqlashning huquqiy asoslarini belgilovchi, shuningdek ulardan foydalanish va ularni yo'q qilish masalalarini tartibga soluvchi genom bo'yicha ro'yxatga olish to'g'risidagi qonun loyihasi muhokama qilinmoqda. DNK milliy ma'lumotlar bazasi odam o'ldirish, nomusga tegish, terroristlik aktlar kabi jinoyatlarni fosh etish, shaxsi aniqlanmagan murdalarning shaxsini aniqlash, biologik otalik va qarindoshlikni isbotlash kabi ishlarning samaradorligini oshirishi mumkin. Shuningdek, jinoyatlarni sodir etishga moyil shaxslarning genom va bo'yicha ro'yxatga olinishi profilaktik ahamiyatga ega, ularni jinoyat sodir etishda tiyib turuvchi omil bo'lib hisoblanadi. Bu o'z navbatida mamlakatdagi kriminogen vaziyatni yaxshilashga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Hujjatga ko'ra, milliy ma'lumotlar bazasi majburan shaxsni aniqlanmagan murdalar, ikkinchi jinoyat sodir etilgan joyda topilgan biologik izlar, uchinchisi bedarak yo'qolgan shaxslarning qarindoshlari, to'rtinchi jinsiy tajovuz bilan bog'liq jinoyat sodir etganlar, beshinchi og'ir o'ta va og'ir jinoyat sodir etganligi uchun hukm etilgan shaxslar va keyingisi organlarda ishlayotganlarning genom ma'lumotlari kiritiladi. DNK biobanki faqatgina jinoyatchilik bilan kurashda ishlatilmaydi. Xususan, rivojlangan davlatlarda DNK biobankidan fuqarolarga sog'lom turmush tarzi va salomatlik bo'yicha individual maslahat berish ham foydalaniladi. Polimeraza zanjiriy reaksiyasi haqida aytib o'tadigan bo'lsak, bu metod molekulyar biologiyada juda muhim o'rin tutib, ushbu usul 1983-yili Kaliforniyadagi Citus kompaniyasining bioximiki Kerry Mullis tomonidan kashf etilgan. Bu revolyutsion kashfiyat uchun Kerry Mullis 1993-yili Nobel mukofotiga sazovor bo'ldi. Pizir usulini yaratishda DNK polimeraza fermentining kashf etilishi sabab bo'lgan. Bu ferment Pizir metodi bo'yicha boradigan analiz jarayonlarini katalizlaydi va nazorat qiladi. Ma'lumki, hozirgi kunda Pizir yordamida tashxis qilish rivojlanib bormoqda. Pizir analizi 3 ta bosqichda olib boriladi. Birinchi DNK ajratib olish, ikkinchisi DNK fragmentlarining amplifikatsiyasi, uchinchi DNK amplifikal mahsulotining deteksiyasi.
PCR metodi asosida tabiiy jarayon yotadi. DNK matritsasining komplementar qurilishi DNK polimerizasi fermenti yordamida bu reaksiya DNK replikatsiyasi nomi bilan ataladi. Yuqoridagi jarayonlar natijasida qisqa DNK zanjirining fragmenti ko'payishi olish mumkin. Spesifik aniq mikroorganizmlar uchun shunaqa aniq bir uchastkalarni qidirish talab etiladi.